Kuni kecha O'zbekistonning Tokiodagi elchixonasida Yaponiya sayyohlik agentligi assotsiatsiyasi bilan hamkorlikda kun chiqar mamlakat fuqarolari uchun vizasiz rejimni joriy etish masalasiga bag'ishlangan matbuot anjumani tashkil etildi. Unda Yaponiya tashqi ishlar, sayyohlik, moliya vazirliklari, shuningdek Yaponiya xalqaro hamkorlik agentligi hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etishdi. Tadbir avvalida ishtirokchilarga mamlakatimizda sayyohlik infratuzilmasini rivojlantirish va turistik xizmatlarning sifatini yaxshilash borasida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar haqida batafsil ma'lumotlar berildi. Unda ta'kidlanganidek, prezidentimiz farmoniga binoan Yaponiya, Isroil, Indoneziya, Janubiy Koreya, Turkiya, Singapur, shuningdek 39 ta boshqa mamlakatlar fuqarolari uchun 30 kunlik vizasiz tartib joriy etildi. Yana shuni qo'shimcha qilish kerakki, 1 iyuldan boshlab mamlakatimizda elektron vizalar yo'lga qo'yiladi. Matbuot anjumani Yaponiya parlamenti hamda jamoatchilik vakillari Shavkat Mirziyoyevning Yaponiya fuqarolari uchun vizasiz rejimni joriy etish bo'yicha farmonini mamnuniyat bilan qabul qilganliklari hamda O'zbekistonda sayyohlik industriyasini rivojlantirishdagi ishchil va amaliy qadamlarni yuksak qadrlashlarini alohida ta'kidlab o'tishdi. Joriy yilning 10 fevraldan boshlab O'zbekistonda Yaponiya sayyohlari uchun vizasiz rejim joriy etildi. Mamlakat mintaqaviy sayyohlik markazi bo'lgani bois ishonamanki, bundan keyin O'zbekistonda sayyohlar oqimi yanada ortadi. Tadbir davomida O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasi vakolatxonasi hamda Yaponiyaning yetakchi sayyohlik kompaniyalari vakillari o'rtasida hamkorlikni yo'lga qo'yish bo'yicha muzokaralar olib borildi. Unga ko'ra, 2018-yilda Yaponiyadan Samarqandga charter reyslar soni 11 tadan 13 taga oshiriladi.